xorijiy tillarni o'rganib, jahon bilan bo'lishayotgan yoshlar yurtimizga yangilik olib kirayotgan bo'lsa, yana boshqalari o'zbek madaniyatini xorijga tanitmoqda. Xullas, integratsiyalashuvimizda dunyo davlatlaridan kam bo'lmasligimizda til bilish taraqqiyotga yo'l ochadi. Buni ona tilimizga boshqa xalqlar tilini aralashtirib gapirish bilan aralashtirmaslik kerak. Bu yog'i endi yuqorida aytganimizdek umuman boshqa masala. Chet tillarni puxta o'zlashtirib, o'zga el kishilarga o'zbek tilini o'rgatayotganlar borligi esa bir faxr. Jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida ochilgan til markazi talabalarni doppini uzoqqa otishga o'rgatadigan bo'ldi. Tasvirni ko'rishingiz bilanoq mamlakatimizdagi binolarning soni yana bittaga ko'payganini anglagan bo'lsangiz kerak. Aniq aytadigan bo'lsak, bugun O'zbekiston Jurnalistika va Ommaviy kommunikatsiyalar universiteti qoshida xorijiy tillar markazi foydalanishga topshirildi. Jurnalist uchun til bu asosiy vosita va ko'p tillarni bilish, chunki bizda siyosatshunoslik, mintaqashunoslik fanlari bor, bular o'sha mamlakatlarni chuqur o'rganishdi. U mamlakatni chuqur tilsiz o'rganib bo'lmaydi. Shuning uchun bizda shunday ehtiyoj bo'ldi, yo biz Oliy ta'lim vazirligi bilan birgalikda mana shu til markazini qurdik. Til markazida jami 8 ta auditoriya bo'lib, bir vaqtning o'zida 120 nafar talaba 10 ga yaqin xorijiy tillarni o'rganish imkoniga ega. Barcha xonalar zamonaviy texnika vositalari bilan jihozlangan. Kichik bir joyda joylashgan bo'lishiga qaramasdan tilga demak urg'u berib binoni ajratilishi o'quvchilarda bu o'ylaymanki 3000 dan oshiq o'quvchi o'qiydigan bo'lsa mahalla qancha mahallani bo'sh deb yurgan yoshlarimizga ham tajriba sifatida o'rgatilishi maqsadga muvofiq deb o'ylaymiz. O'zbek tilini bilmaydiganlar uchun ham yangilik bor albatta. Oddiy bo'lgan o'zbek tilidagi so'zlashgich va o'zbek tilidagi kitobni chiqarmoqchimiz. Biz ona tili o'zbek tili kafedramizga shu topshiriq berganmiz. Bundan tashqari o'zbek tilini o'rganish istagida bo'lganlar uchun bugun foydalanishga topshirilgan markazning ham eshiklari doimo ochiq. Markaz ochilganidan barcha mamnun. Ayniqsa talabalar buni ochilish marosimining katta bir tadbirga aylanib ketganidan ham bilish qiyin emas. Ochilish marosimi 21 oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 33 yil to'lishi munosabati bilan tashkil etilgan tadbirga ulanib ketdi. Mani istagim har kuni o'zbek tili bayram bo'lsin va bayram bir kun bilan tugamasin. Dilfuzun Najmiyeva, Shonyor Ma'tuf, Muhammad Ali Mamajonov ovozi informatsion dasturi uchun.